Monrealdagi yahudiylar ibodatxonasi oldida sodir bo'lgan otishmada 3 kishi halok bo'ldi. Qrim ommaviy dronlar hujumga uchradi. O'zbekiston Qirg'izistonga 2 ta qishloq berdi. Eron AQSh muzokaralari davomida harbiy tayyorgarlikni kuchaytiradi. Rasman Lola Karimova eri bilan ajrashdi. O'zbekistonda ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar oshiriladi. Endi esa batafsil. Monrealdagi yahudiylar ibodatxonasi oldida sodir bo'lgan otishmada 3 kishi halok bo'ldi. Kvebekning Monreal shahrida noma'lum qurolli shaxs Dekembris bulvaridagi Côte-de-Neige mahallasidagi ibodatxona yaqinida miltiqdan o'q uzdi. Yerusalim Post gazetasining xabar berishicha, Hilton mehmonxonasi yaqinida sodir bo'lgan otishmada 3 kishi halok bo'lgan. Xabarlarga ko'ra, halok bo'lganlar orasida politsiya xodimi, tinch aholi va otishma uyushtirganlikda gumon qilinayotgan shaxs bor. Kamida bitta politsiya xodimi yaralangan va og'ir ahvolda. Keyinchalik mahalliy politsiya qurbonlaridan biri mahalliy rabbin Michael Moshe Mizrahi ekanligini e'lon qildi. Côte-de-Neige mahallasida yahudiy aholisi ko'pligi qayd etilgan. Bu yerda ko'plab kasher restoranlari, yahudiy maktablari va jamoat markazlari joylashgan bo'lib, ularning barchasi voqeadan keyin vaqtincha yopilgan. O'zbekiston Qirg'izistonga 2 ta qishloq berdi. O'zbekistonga qarashli Cho'ng'ara va Toshtepa qishloq aholi punktlari davlat chegarasini demarkatsiya qilish doirasida Qirg'iziston tarkibiga o'tkazildi. Bu haqda 23-iyun kuni Qirg'iziston prezidenti matbuot kotibi Asqat Alagazov ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, ilgari O'zbekistonning Farg'ona viloyati tarkibida bo'lgan ushbu qishloqlarda yashovchi taxminan 2,5 ming nafar aholi etnik qirg'izlar hisoblanadi va endi Qirg'iziston fuqaroligini oladi. Qayd etilishicha, Qirg'iziston tomoni O'zbekistonga chegara hududida joylashgan maydoni jihatidan teng yer uchastkalarini bergan. Shuningdek, Soy qishlog'idan Tayan qishlog'igacha avtomobil yo'li qurish uchun umumiy maydoni 236 gektar bo'lgan teng qiymatli yer uchastkalari almashilgan. Ma'lum qilinishicha, mazkur yo'l orqali Qirg'izistonning Botken viloyati aholisi Aydarkendan Botkenga hozirgi 225 km aylanma yo'l o'rniga 55 km masofa bosib tezroq yetib borishi mumkin bo'ladi. Ba'zan telefoningizning quvvati siznikidan uzoqroqqa yetib qoladimi? Umumiy holsizlik va energiya yetishmayaptimi? Tez-tez peshob, tahorat buzilishidan aziyat chekmoqdamisiz? Zaiflik yoki yallig'lanish sizni qiynayaptimi? Unda ko'plab erkaklar tanlayotgan Vulkan haqida o'ylab ko'ring. Erkaklar salomatligini qo'llab-quvvatlash uchun mo'ljallangan mahsulot. Erkaklik quvvatingizni ham yuqori darajaga olib chiqadi va eng yaxshi yangilik, hozir 30% chegirma. Vulkan faol va ishonchli hayot sari qadam. Qrim ommaviy dron hujumiga uchradi. Anneksiya qilingan Qrimning g'arbiy va shimoliy qismidagi Jankoy va qator boshqa aholi punktlari hujumga uchradi va aholi elektrsiz qoldi. Bu haqda Qrim Energo xabar qilgan. Qayd etilishicha, kompaniya elektr ta'minotidagi muammolarni elektr tarmoqlaridagi texnologik buzilishlar bilan izohlagan va tizimni bir kun ichida tiklashga va'da bergan. Bu orada Ukrainaning monitoring yurituvchi Telegram kanallari Qrimga dronlarning navbatdagi ommaviy hujumi uyushtirilgani haqida xabar bergan. Anneksiya qilingan respublika Rossiya mudofaa vazirligining tungi havo hujumiga uchragan hududlar haqidagi hisobotida ham qayd etilgan. Qrimskiy Vetr kanali mahalliy aholiga tayanib xabar berishicha, tunda Feodosiya va Shiolkino hududida portlash tovushlari eshitilgan. Supernova Plus ma'lumotiga ko'ra, Kerch portidagi neft bazasi, test terminal neft mahsulotlarini qayta yuklash va saqlash majmuasi, shuningdek, Kerch bo'g'ozining Rossiya tomonidagi Kavkaz porti takroriy zarba ostida qolgan. Rasman Lola Karimova eri bilan ajrashdi. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentining kenja qizi Lola Karimova turmush o'rtog'i Temur Tullayev bilan rasman ajrashganini e'lon qildi. Bu haqda u o'zining Instagramdagi postida qoldirgan izohida yozgan. 47 yashar Lola Karimova 22-iyun kuni bino liftida piyon gullar bilan tushgan suratini joylab shunday deb yozdi: "O'zimga gullar oldim, o'zimni tanladim. Rasman ajrashdim va baxtliman. Oldinda chinakamiga meniki bo'lib tuyuladigan hayot bor." Ma'lumot uchun, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning 2016-yilning 2-sentyabr kuni bosh miyada qayta tiklanmaydigan o'zgarishlarga va poliorgan yetishmovchiligiga olib kelgan miya qon aylanishining o'tkir buzilishi oqibatida vafot etdi. Uning vafotidan keyin oilaning kenja qizi Lola Karimova O'zbekistondagi barcha lavozimlari va bizneslarini tashlab, turmush o'rtog'i va farzandlari bilan AQShga ko'chib o'tdi. U AQShdan turib Islom Karimov nomidagi Respublika jamoat fondini
yuritmoqda. Shuningdek, The Harmonist attor mahsulotlari brendiga ham asos solgan. Oilaning to'nig'ichi Gulnora Karimova bir necha ayblovlar bilan hibsda qolmoqda. Karimovning nabiralaridan biri Maryam Tillayeva ham Toshkentda yashamoqda. U ota-onasi bilan munosabatlarini uzgan. Eron-AQSh muzokaralari davomida harbiy tayyorgarlikni kuchaytiradi. Eron Qo'shma Shtatlar bilan muzokaralar va o'zaro tushunish davrida harbiy mashg'ulotlarni kuchaytiradi. Bu haqda Eron mudofaa vaziri vazifasini bajaruvchi Sardar Majid ibn Ar-Rizo ma'lum qildi. Eron qurolli kuchlari eng yuqori darajadagi tayyorgarlikka ega va har qanday yangi provokatsiyaga avvalgidan ko'ra qattiqroq javob beradi. Uning so'zlariga ko'ra, Eron bir vaqtning o'zida muzokara olib borishga va qarshilik ko'rsatishga tayyor. Agar Qo'shma Shtatlar muzokaralar davomida kelishuvlarni buzsa, jang maydonida tegishli javob beriladi. Shuning uchun muzokaralar va 60 kunlik o'zaro tushunish davrida biz barcha sohalarda harbiy tayyorgarligimizni kuchaytirdik va buni davom ettiramiz, deb ta'kidlagan Eron mudofaa vaziri. O'zbekistonda ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar oshiriladi. O'zbekistonda ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori oshiriladi. Bu haqda 23-iyun kuni Prezident imzolagan ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmonda so'z boradi. Farmonga ko'ra, 2026-yil 1-iyuldan pensiyalar va nafaqalar hamda ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga bolalar nafaqalari va moddiy yordam to'lovlari miqdorlari 7% ga oshiriladi. Bunda yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 983 ming so'm, nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 1 ming so'm, ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga bolalar nafaqasining har oylik miqdori 3 yoshgacha bo'lgan bitta kichik farzandi uchun 386 ming so'm, 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bitta farzandi uchun 295 ming so'm, oilaning ikkinchi farzandi uchun qo'shimcha 177 ming so'm, oilaning 3-chi va undan keyingi har bir farzandi uchun qo'shimcha 118 ming so'm, ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalar uchun moddiy yordamning oylik miqdori 450 ming so'm etib belgilandi. 2026-yil 1-sentyabrdan byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi va stipendiyalari miqdori 7% ga oshiriladi. 2026-yil 1-iyuldan pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 504 ming so'm etib belgilandi. 2026-yil 1-sentyabrdan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 360 ming so'm, bazaviy hisoblash miqdori 440 ming so'm etib belgilandi. Putin va Lukashenko Zelenskiyning tahdidlarini muhokama qiladi. Yaqin vaqt ichida Vladimir Putin va Aleksandr Lukashenkoning uchrashuvini tashkil etishi rejalashtirilmoqda, deya bayonot berdi Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Bu ushbu va boshqa masalalarni muhokama qilish uchun yaxshi imkoniyat bo'ladi, deya Interfax Peskovning bergan javobidan iqtibos keltirdi. Undan Zelenskiyning Belarus chegara oldi hududlarida joylashgan va Ukrainaga zarba yo'llashda foydalanilayotgan retranslyatorlarni bir hafta ichida demontaj qilish, aks holda buni o'zimiz bajaramiz degan talabini Putin va Lukashenko muhokama qilishni rejalashtiryaptimi yoki yo'qmi deb so'rashgan edi. Peskov Ukraina prezidentining so'zlarini tajovuzkor tahdid, ichki ishlarga aralashish va Belarus Respublikasi suverenitetiga tahdid deb atadi. Biroq bizda Belarus rahbariyati va Belarusning o'zi o'z suverenitetini ta'minlashga qurbi yetishiga hech qanday shak shubha yo'q, deya ta'kidladi Peskov.